Assalomu alaykum, qadrli YouTube ixlosmandlari. Biz biogumus elashni boshladik. Hozir mana joyda go'ngini olib bu tomonga tashaladi. Bittan buyog'ini mana shu poxolgacha elash kerak. Og'darib elaymiz. Chuvalchanglari bu tomonga shu go'ngga o'tkazilgan. Buni elab bo'lsak, keyin mana klyonkani tagini elaymiz. Buni ham go'ng tashalgan, mana baqa o'tgan. Mana shu liniya o't bosgan. Shundan bag'iga o'tgan chuvalchanglar. Buni ham elaymiz. Bugun 4 avgustmi? Mana bu joyda hozir eladik. Bu joyda elab oldik. Mana elakdan o'tib qolganlari. Bularni keyin elaymiz yana. Mana bu joyda 25 kilodan qilib qadoqladik. Yerda yana qadoqlangan. И darvozaxonaga уже olib borib toshib qo'ydik. Endi bularni ham olib boramiz. Mana shu qadoqlangani 25 kilodan tonna olganlarga 1600 bo'ladi, 40 ming. Bir ikki qop oladiganlarga 50 ming. Bitta qopi. Murojaat uchun Rishton shahri, Amir Temur ko'chasi, 2-ko'cha, 11-xonadon. Telefon raqam 90 277 46 64. Sog' bo'linglar. Telefon qilaverasizlar kerak bo'lsa. Пока.